Ana, montajim ham bitay deb qoldi. Xo'p. Menimcha qaysidir житель meni chaqiryapti. Xo'p, житель, nima gap, qalaysan? Kompot, qalaysan, yaxshimisan, tinchmisan? Короче, senga bitta vazifa bor yana. Yana qanaqa vazifa? Men montaj qilyapman axir. Но, bu oddiy vazifaga kiradi, menimcha. Qanaqa vazifa, aytchi? Короче, qishlog'imizga tunda zombi apokalipsis kelar ekan. Yo'q, qanaqa yana zombi apokalipsis? Короче, o'shanga san qanaqadir tayyorgarlik ko'rishing kerak, короче. Qurol aslahalar bilanmi yoki boshqa narsalar bilanmi qurishing kerak. Yo, obunachilar, nima deyapti bu житель? Buni esi joyidami? Qanaqa zombi apokalipsis yana? Obunachilar, videoga like bosib, ozroq kanalimga obuna bo'ling, chunki men 1000 ta obunachiga yaqinman. Xo'p, video boshlandi unda, obunachilar. Короче, zombi apokalipsis dedimi qishlog'i? Qanaqa yana zombi apokalipsis? Ha, qishloqqa nima gap? Короче, shunaqa qilishing kerak, vazifa senga bu. Xo'p, unda qurol aslahalarni men qayerdan olaman? Uni skladdan olishing kerakda. Sklad kaliti shu uyni yonidagi uyni, ya'ni qo'shningni tepasida turibdi kaliti. Ha, bo'ldi, tushundim. Давай, gaplashamiz. Xo'p, qaysi shu, demak, shu qo'shnim va tepasiga chiqib qarasam, manimcha mana shu yerda bo'lishi, да, mana shu yerda ekan. Mana kalit, olamiz. И buni skladni kaliti, ya'ni skladni ochishimiz kerak bu bilan. Xo'p, obunachilar, bo'lmasam men skladdan qurollarimni olishim kerak. Agar qurollar bo'lsa, agar mer qurollarni saqlab qo'ygan bo'lsa agar. Xo'p, bismillah deb ochamiz, obunachilar. Давай, let's go. Xo'p, ochdim. Qani, qarang, qurollar qani? Bloklar faqat bu yerda. Faqat bu yerda bloklar bor. Bloklar bilan aksincha ish bitmaydi. Yo, bu yerda yo'q-ku. Bu yerda ham yo'q, bu sandiqda ham yo'q, bu sandiqda ham yo'q. What the fuck is this, bro? Qurol. What the fuck? Qurol topdim men, obunachilar. Xo'p, asqotib qoladi bu qurol ham bizga. Но, boshqa hech narsa yo'q. Xo'p, bunisini qaraylikchi, bunisida nima bor ekan? Sklad ochamiz. Так, bunisida hech nima yo'q. Bunisida, wow, bloklar. Стоп. Meni g'oyam qanaqadir g'oya keldi meni kallamga. Xo'p, короче, bloklardan golem qursa bo'ladi-yu. Har xil bloklardan. Bo'ldi, unda men golem quraman. Mana как раз mana bu yerda qovoqlar ham bor ekan boshiga kiydirishga. Bo'ldi, obunachilar, mana g'oya kallamga zo'r g'oya keldi. Гениальный, hech kimda bo'lmagan g'oya keldi-yu, bolalar. Shuning uchun videoga like bosish kerak va kanalga obuna bo'lib qo'yish kerak. Bo'ldi, muammosi yo'q, bolalar. Xo'p, birinchi qayerdan qurishimni o'ylashim olishim kerak. Xo'p, birinchi qayerdan qursam bo'lar ekan? Так, unda men o'zimga kerakli narsalarni olib olaman birinchi. Так va bloklar qolib ketmasin yana. Bloklarni ham olib olishim kerak. Так, obunachilar, qayerdan qursam bo'ladi? Menga maslahat berib, kommentariyada yozib qoldiring. И videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Xo'p, obunachilar, так, но, qayerdan qurishimni men bildim. Так, men bloklarni olib olay. И men aytgan joyimdan qurishim kerak o'zimni. Ya'ni topgan joyimdan quraman. Unda bo'ldi, menimcha video yoqildi. Xo'p, obunachilar, mana men quryapman. Birinchi, ya'ni oddiy golem, bu esa g'ishtdan golem quryapman. Но, g'ishtdan ham o'xsharmikan? Yo'q, afsuski o'xshamadi g'ishtdan qanaqadir. Endi men buni кирка mni olishim kerak va o'sha g'ishtni buzib tashlashim kerak. Но, nimaga g'ishtdan o'xshamadi? Как? Nimaga o'xshamadi? Так, xo'p, unda но boshqa blokdan quramiz endi. Nima deymiz endi? Bularni shu yoqqa qo'yib qo'yaman, просто так turish uchun. Так, kitob jahonidan o'xsharmikan? Let's go. Oh, o'xshadi, obunachilar, o'xshadi. Bu demak yaxshi natija degani. Давай, let's go, let's go. Xo'p, qaysi blokdan qursam ekan endi? Так, изумруд dan, mana. Изумруд dan quramiz. Да, manimcha o'xshaydi. Ana. Xo'p, endi esa olmosdan quramiz. Qani, qani, qani. Let's go. Mana o'xshatdi. O'zim boqqan mol qanday? Короче, endi qaysi blokdan qursam ekan? Ну, hozircha bitta yana olmosdan qurib qo'yamiz. Ну, а так olmos bilan изумруд chiroyli turar ekan, lekin golemlarda. И bu yerda oltindan quramiz, yana bitta oltindan qurib ko'raylik. O'xsharmikan? Да, o'xshadi, obunachilar. Let's go. Endi bu yerdan qanaqadir blokdanmi qurib qo'ydim. Nomi ham esimda yo'q, просто sandiqlar bor ekan. И endi bedrockdan quramiz. Let's go. Bedrock. Bedrock. Ana, obunachilar, bedrockdan qurgan bu golemimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Lekin o'xshaydi, obunachilar. Да, нормальный lekin. Xo'p, endi qaysi blokdan quramiz? Xo'p, mana o'sha blokdan quraylikchi, kelinglar. Так, yo'q, o'xshadi, obunachi, endi daraxtdan quramiz, kelinglar. Let's go. Qani, oh, what the fuck is this, bro? Daraxtdan ham o'xshadi. Так, yana bitta qurib ko'raveramiz. Так что, так, endi obsidiandan quramiz. Obsidian. Let's go. Oo, qora bayram. O'zim boqqan mol. Yaxshi, yaxshi, o'xshadi, o'xshadi lekin. Так, kelinglarchi, endi bir TNT, qanaqadir somon и shunaqa bloklardan qurib ko'ramiz. Oo, what the fuck, o'xshayapti. Let's go. Samondan quramiz. Qochib turay, golem, kallangga yo'q, qoch. O'zim boqqanman, qoch. Yaxshi, yaxshi, lekin samondan ham а так чётко, легкий bo'ldi, lekin manimcha-da. Endi tarvuzdanmi, shunaqa narsadan, qovoqdanmi quramiz? Endi gubkadan quramiz. Let's go, o'xsharmikan? Yeah, baby, come on, baby. O'xshadi, bo'ldi. O'xshayapti hozircha. Hamma blok nega lekin g'ishtdan o'xshamadi ekan? Kommentariyada yozib qoldiring. Так. Endi nimadan? O, muzdan quramiz. Let's go. What the fuck, muzli golem. Ko'rmaganman umrimda lekin. Mana endi ko'rib oldim. Ishshali golem. What the fuck? Mana kech ham tushdi, obunachilar. Xo'p, endi menimcha sekin-sekin zombi apokalipsis ham hujum qiladi. Да, manimcha endi biza tayyormiz, golemlarimizga qaranglar, tayyormiz menimcha. Да, kelaversin. Hammasiga o'zimiz tayyormiz. Yo'qma-yo'q, mana zombilar kela boshlayapti. Obunachilar, mana pistoletni otib tashlayman, otib tashlayman, otib tashlayman pistoletda. Так, стоп. Menga o'q tugabdi buni. Bo'lmasa endi golemlar jang qiladi. Let's go! Men qarab turaman. Так, yaxshi. U o'zim boqqan mollar. Let's go! Let's go! Baby, come on, baby. Oh, what the fuck? Qoch, kallangga oyog'im, qoch, apa buvingni. Qochlaring sanlarni kallangga oyog'im. Mani ortimdan quvma. Apa buvingni quvma mani ortimdan. O'zim boqqan mollar, mani himoya qilaring. Tez himoya qilaring mani. Yaxshi, yaxshi, let's go. Yorib tasha, o'zim boqqan mol. Jonim kam qoldi. Yo'qma, yo'q, TNT golem portlab ketibdi bu yerda. Yo, what the fuck? E, suv muzlab qolibdimi? What the fuck? What the fuck is this, bro? What the... Ana bu yerda golemlar zombini otib otib o'ynashyapti. Yo, jin ursin lekin. Falokat. Shunaqa kulgim kelyapti. Ha, mayli, qornim ochdi, hozircha tarvuzdan yeb jonimni to'ldirib olmasam, ну, jonim ham ketyapti-da, zombilar urib qo'yishyapti. А так o'ldirib qo'yishmasa ham bo'lar edi. Так, yaxshi, yaxshi, hozircha yaxshi ketyapti bu hammasi, zombilarimiz tirik, golemlarimiz tirik. Так, menimcha zombi apokalips tugadi menimcha. Да, tugadi, obunachilar. Shunchalik ham kam bo'ladimi zombi apokalips, obunachilar? Вообще man короче, bildirmadi-da menga, golemlarimga, o'zim boqqan mollarga bildirmadi. Bir ikkita endi portlashni aytmaganida umuman bildirmadi, obunachilar. Xo'p, obunachilar, sizlar esa videoga like bosing, kanalimga obuna bo'ling, obunachilar, tezroq men 1K obunachi bo'lishim kerak. Xo'p, obunachilar, unda hammaga xayr, obunachilar, keyingi videoroligimda ko'rishguncha joningiz sog' bo'lsin.